Assalomu alaykum. Shu yilning 30-aprel kuni Human o'z saytining ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalari hamda rasmiy veb saytida ushbu onlayn axborot nashri xodimlarining jurnalistik faoliyatiga to'sqinlik qilingani haqida videolavha joylashtirildi. Bu ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari orasida keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Hatto turli vazirlik va idoralar o'z munosabatlarini bildirdi. Bu borada Toshkent viloyati hokimligi va viloyat ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot xizmatlari ham o'z e'tirozlarini bayon qildi. Shu o'rinda alohida o'qitirishni istardikki, Toshkent viloyati hokimligi va viloyat ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot xizmatlarining videolavhasida mazkur hodisa yuzasidan o'zining mustaqil surishtiruvini olib borayotgan Kun.uz muxbirining ko'rinish berishi hamda sayt mikrofonining namoyish etilishi ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilarining haqli e'tirozlariga sabab bo'ldi. Shu munosabat bilan ta'kidlashni istardikki, Kun.uz saytining muxbiri, uning logotipi tushirilgan mikrofoni yoki saytning boshqa taniqli belgilari ijtimoiy tarmoqlarda boshqa foydalanuvchilar tomonidan namoyish etilishi Kun.uz saytining rasmiy pozitsiyasini anglatmaydi. Alohida qayd etish joizki, Toshkent viloyati hokimligi va ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot xizmatlari o'zlari yo'l qo'ygan xatoni anglab yetishdi hamda bu xatolarni tuzatib, rasman uzr so'rashdi. Keling endi bir savolga javob izlasak. Toshkent viloyati Toshkent tumanida Human.uz sayti jurnalisti faoliyatiga to'sqinlik qilinganmidi? Biz voqeaning barcha ishtirokchilari, ya'ni tuman hokimi, ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i, yo'l patrul xizmati xodimi, ichki ishlar bo'limi tezkor xodimi, jurnalist Xurshid Daliyev hamda Human.uz saytiga murojaat qilgan tadbirkor bilan uchrashib, bo'lib o'tgan hodisa bo'yicha izoh oldik. E'tiboringizga mazkur o'rganishlarimiz natijasini havola qilamiz. Xulosani esa har kim o'zi chiqaradi. Bizi qishloq xo'jaligi bo'yicha shu Ko'ksaroy qishloq fuqarolar yig'ini Zarbdor mahallasida yo'l yuzida xizmat olib borayotgan paytimizda sektor rahbarlari bilan dabdurustdan shu jurnalistman deb kelib, o'zlarini tanishtirmasdan bizga hech qanaqa anaqa bermasdan bizani syomka qilib ketdilar. Men ularni, ular meni tanimaydilar. Shunga bizga borib savol berdi. Qayerdan keldinglar? Nima masalada kelgansizlar? Deb savol berganimizda ular nimaligini ham aytishmadi. Biz o'zimiz keyin shundan keyin faoliyatimizni yana davom ettiraverdi. Ahamiyat berganimiz yo'q. Videoda ko'rinadiki, siz kameraga qarab bunda qo'lingizni cho'zgan holatingiz bordi. O'shani qanday izohlaysiz? Men qo'limni kamerani olib tashlash uchun cho'zmaganman. O'zimni yuzimni bekitish uchun mana olmasliklarni so'rab qo'limni bekitganman yuzimni. Qanaqa savollar bilan murojaat qildi jurnalist? Menga jurnalist izoh bering holat bo'yicha deb menga murojaat qildilar, lekin men mutaxassis emasman. Izoh beradigan. Shunga men izoh berishni xohlamadim. Nima masala bilan bor kelganligidan ham xabarim bo'lgani yo'q. Shuning uchun men izoh bera olmadim. Men o'tga aralashishim sababi o'tda fermer bor edi, fermer. Men fermerning oldiga borib, fermerdan nima maqsadda kelishgan bular, taniysizmi deb so'ragan paytimda ular kelib meni yonimga syomka qilishni boshladi. Syomka qilgandan keyin men keyin ularga meni nimaga syomka qilyapsizlar? Sizlar meni tanimasanglar, men sizlarni tanimasam. Masala nimaligini bilmadim men. Keyin ularga savol bilan murojaat qildim. Nimaga syomka qilyapsizlar? O'sha yerda ikki tomon ham barobar qizishib ketdimi yoki yo'q, o'tta qizishganimiz yo'q. O'zi men ularni hurmatsizlik bilan murojaat qilganim yo'q. Sizlab gapirdim ularga, sizlab murojaat qildim. Shu menga savol berganlar yo'q, boshqa narsa qilganlar yo'q. Kelib dabdurustdan men fermer bilan gaplashib turgan joyimda menga aralashib ketdilar. Keyin menga bunda o'tki men yoqqa deganlariga men sal ozgina qizishganim uchun sal ozgina qizishib gapirdim. Bo'lgan holat shu. Bizga murojaat bo'lgan tadbirkordan 12 gektar yer maydonida fermerlik va intensiv bog' bilan shug'ullanayotgan tadbirkordan murojaat bo'lgan. Biz shunchaki axborot yig'ish bilan ovora bo'lgan paytimizda kamera obyektiviga u g'ommi boshlig'i tadbir qarib u bilan gaplashayotgan jarayon bo'lgan. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, biz ana shu jarayonlarni, bo'layotgan jarayonlarni tasvirga olayotganimizda bu nimaga rasmga olyapti dedi. Keyin demak, g'ommi boshlig'i qarang. G'ommi boshlig'i demak tadbirkor bilan gaplashib turgan bo'lganmi? Albatta, gaplashib turgan joydagi jarayonni biz tasvirga olayotganimizda kamerachiga qarab, kameraga qarab bu nimaga rasmga olyapti dedi. Keyin men o'zimni tanishtirdim. Aka, men jurnalistman. Shu murojaat bo'yicha kelganmiz. Deganimdan keyin
Şu gapim tugamasidan qo'lini yugurtirgan kameraga tushirib turmanmi deganda kamera yerga tushib ketmasligi uchun kamera va operator bilan shu gum rahbar o'rtasiga turib oldimda qo'lim bilan chegara qildim. Iltimos yaqinlashmang, bizni ishimizga xalaqit bermang deganimdan keyin shundan keyin emotsiyali bir aytishuv boshlandi. Men shunchaki jurnalist faoliyatiga to'sqinlik qilmang, bizni ishimizga aralashmang dedim. Agar ana shu jarayonda yaxshi, men ichki ishlarni shu gum rahbariman, bemalol axborot olavering, lekin meni yuzimni internetga yoki ommaga chiqarishingizga qarshiman. Men ruxsatimsiz chiqarishingiz mumkin emas deganda bajondir bu narsa inobatga olinadi. Lekin bizga unaqa degani yo'q. Nimaga menga savol berasan? Meni taniysanmi degan savollar bilan murojaat qilyapti. O'sha dala chetida qolib ketgan yerni texnikalar bilan, qishloqcha texnikalar bilan qaytishdik olib ekish jarayonlari ketayotgan vaqtda, o'sha yo'lni chetida syomka qilayotgan joylarini ko'zimiz tushdi. Keyin o'zlari kelganlarda bizdan oldimizga keldilar-da. Kelganlarda men qaraganimda tibbiy niqobni noto'g'ri kelganlarini ko'zim tushdi. Deng deganda hozir pandemiya ketyapti. Asosiy nazoratni o'sha tibbiyot va ichki ishlar xodimlari tarafidan yuklamalarimiz bor. Shu bo'yicha men ogohlantirdim. Bu tibbiyot niqobingizni burningizda tepaga taqib oling deb. O'tdi birorta ham xodim yoki birorta ham fuqaro tibbiyot niqobsiz yoki tibbiyot niqobini noto'g'ri taqqan xodimlar yoki fuqarolar yo'q edi. Shu bo'yicha ularga ogohlantirish to'g'ri taqqanlarni so'radim. Hech qanaqa to'sqinlik bo'lgani yo'q. Xohlaganicha o'zlarini shu jurnalistik faoliyatlarini yuritdilar. Tolib aka, men sizga bizdagi tasvirlarni taqdim etishim mumkin. Ovozlar ko'tarilgan holatda qaysi tomonga yo'naltirib nima deganligi yaqqol ko'ringan. U kishi menga bu narsani aytishdan, ogohlantirishdan avval biz borganmiz. Nima uchun bu yerga to'planib turganligi haqida men savol berganman. Ular intervyu berishni xohlashmagandan keyin men boshqa jarayonlarni tasvirga olayotganda gum rahbari bilan biz konfliktga, ziddiyatga bordik. Keyin bu tasvirni domini ham men sizga beraman. Gum rahbari menga savol berma, meni taniysanmi deb jahl qilib ketgandan keyin ularni orasiga, davrasiga qo'shilib nariga tomonga o'tib ketdim. Men orqasidan bordimda, aka, meni vazifam savol berish. Xohlasangiz javob bering, xohlasangiz javob bermang, bu sizning huquqingiz. Men siz ishingizga aralashayotganim yo'q. Men keldim, axborotim yig'yapman deb ularni davrasiga qo'shilganimda bir ichki ishlar xodimi iltimos dedi. Tartibga keltirib oling dedi, niqobingizni dedi. Keyin shu gapni eshitdilar-u ichki ishlar rahbari. Ana shu o'ziga, menga iltimos qilgan ichki ishlar xodimini o'ziga pandemiya bo'yicha ogohlantirish ber bunga dedi. Javob beraman, javob berib xohlasangiz javob beraman, javob beraman. Javob beraman. Jurnalist ishlar rahbari. Ana sizlar ishda xalaqit bermadim, keldim, izoh so'radim, unama dedik, nima ketib qoldi? Aka, olma deyapti, olgan meni dedi. Hozir tartib so'rayapti. Hozir ogohlantirish. Pandemiya bo'yicha ogohlantirmaganlarga. Pandemiya bo'yicha. Bo'ldi, qilib gap yo'q. Mana. Keyin men shu jarayonda tasvirni ko'rishingiz mumkin, endi sizga tasvir taqdim etaman. Marhamat, zo'rki unda deb ularni davrasidan chiqib ketdim. Agar pandemiya qoidalariga qat'iy amal qilish kerak bo'lsa, e'tibor bering, Tolib aka. U yerda sektor rahbarlarini orasida 1 metr ham masofa yo'q edi. Ana shu joyda maslahatlashib 4-5 kishi turgan edi, juda ham yaqin yonma-yon turgan edi. Agar pandemiya qoidalari bo'yicha ogohlantirish berish kerak bo'lsa, nafaqat menga, mendan tashqari ana shu davrada turganlarni hammasiga berish kerak, chunki ijtimoiy masofa saqlanayotgan yo'q edi u yerda. Toshkent tumanida yo'l patrul inspektori Alimov Shovqat degan bilan xizmat olib borayotgan o'zimga biriktirilgan 4-chi sektor 4-chi bo'limida xizmat olib borib yurgan paytimda bizga biriktirilgan o'sha Ko'ksaroy ko'chasida xizmat olib bordim. Shu vaqtda shubhali tug'ilgan 3-4 mashina to'plan turgan ekan. O'sha joyga borib, stikeri yo'q, erkin harakatlanayotgan ruxsatnomasiz avtobuslarni tekshirib, hujjatlarini olib, keyin stikeri ko'rmagan uchun o'sha haydovchini chaqirdim. Keyin ularni jurnalistligini bilmadim. Keyin shu orada o'zlarini hujjatlar asosida men o'zim tekshirdim hujjatni. Erkin harakatlanayotgan ruxsatnoma stikerini ilovalari taqdim qilinishi kerak. Ilovalarini taqdim qilmaydi. Shubhali tug'ilgan o'sha transport vositalarini bizda stikeri bor yo'qligini aniqlab
az kopya kalbe kılışıp, kopya getirenler sebeple bize teşhir olmazı ilovası yok. Hamas'ı cöyde de bizim ama bu orkası da amal kılış müddatı rüçkem ile yazılırken, geri bir peçet var iken, özümde bölüm başlığı Ali'nin çok ötegeni çakırdım. Şu arada gelip hücreden teşhirdi, Hamas'ı cöyde bugün için. Şahsi telefonlarım ile yani işte özlerim rehberlerle ulaştık ki şu arada rehberim ki yerlerden ki kurs attım stikeri hakikaten ordinli kırıtıp itiraz olmadı hizmeti alıp vardım başı. Ana şu ziddiyetten ki 5 ya ki 10 dakikadan ki bir avtomaşinede gayi hadım yetip geldi ve aynen min avtomaşinem turgan çöğe toktap beni kutup durdu ve men nima bo'ldi ekinda bordim. Bu arada murojaatchi siz borgan paytingizda o'sha YPX avtomobil yo'qmi? Hech kim yo'q edi, hech kim yo'q edi. Bo'lganda ana shu to'xtagan paytimizdayoq so'ragan bo'lmasmidi? Agar YPX xodiminiki o'zini gapidan kelib chiqadigan bo'lsak, ana shu yerda xizmat qilayotgan bo'lsa, men avtomashinani o'sha yerga to'xtatdim. Tabiiyki, mendan hujjatni o'sha paytda so'rashga haqli edi-ku. Nega o'sha paytda so'ramadi? Aynan ziddiyatimizdan keyin paydo bo'lib qolganligini isboti bu. Mendan hujjatlarni so'radi, men hujjatlar taqdim etdim. Hujjatlarni tekshirib bo'lgandan keyin stiker masalasiga to'xtaldi. Men muammo nimada dedim. Agar muammo bo'lmasa qaytib bering desam, stikerni tekshirishimiz kerak dedi. Marhamat, stiker tekshirishingiz mumkin dedi. Men stiker sizga taqdim etaman. Xohlasangiz shu yerdan turib tekshiring, xohlasangiz qo'ng'iroq qilib so'rang. Lekin meni boshqa hujjatlarim qaytib bering deganimda yo'q, rahbar kesildi. Rahbar 10 daqiqadan keyin keldi. Kim ekan u rahbar? O'sha tumanda tuman YPX'ning rahbari. Agar adashmayotgan bo'lsa. Kelgandan keyin YPX xodimlarining soni 4 taga yetdi. Agar e'tibor bersiz, menda bu tasvirlar ham bor, uni sizga taqdim etaman. 4 kishilashib stikerni ushlab, bu narsa noto'g'ri, ruchkada yozilgan ekan, qachon berilgan? Boshqa avtomashinaga berilgan bo'lishi ham mumkin degan vajlarni keltirishdi. Lekin YPX xodimlarining biri boshqa tomonga qarab turibdi va u tomondan ovoz kelyapti. Qonuniy ko'ringlar, qonuniy ko'ringlar deb baland ovozi bu aynan ichki ishlar rahbarining ovozi edi. Bu yerda sun'iy holatda hujjatlarni tekshirish bilan band bo'lishdi. Va albatta yana bir narsani ta'kidlab o'tishim kerak. Men ana shu jarayonda Shohruh Giyas bilan telefon orqali muloqot qildim. Ularga chiqib vaziyat tushuntirdim. Aka, mana matbuot shu paytgacha bu stiker bilan Toshkent shahrida harakatlandim. Undan tashqari mana shu murojaat manziliga kelgunimcha bitta blogpostdan o'tdim. Stiker bo'yicha hech kim e'tiroz bildirmadi, lekin hozir mana shunday muammo bo'lyapti desam, Ichki ishlar vazirligi matbuot kotibi Xurshid aka, siz ularga tushuntirish bering, qayerdan keldingiz, nima uchun keldingiz va qachon oldingiz bu stikerni. Albatta YPX xodimlari tushunadi degan ma'lumot berdi va Shohruh Giyasni konsultatsiyasi deymizmi, maslahatiga amal qilib men ularga boshidan tushuntirib chiqdim. Bu stiker mana shu paytda olganmiz. Biz mana bu Human Media tashkilotimiz axborot tarqatish bilan shug'ullanadi, jurnalistmiz deb hamma hujjatlarni qaytadan tushuntirganimdan keyingina qo'yib yuborishdi. Bo'lgan voqeani aytib beraman. Birinchi kuni o'sha tadbirkor 16 gektar yerni beton devorlari bilan o'rab olganligi bo'yicha 3-4 marta ogohlantirildi. Bizmagandan keyin men xonamga chaqirib o'sha tadbirkor ukasi bilan xomonozi Xurshid Daliyev deb o'zini tanishtirdi, jurnalistman deb. Xonamda o'tirib gaplashdik. Demak, noqonuniy qurilmaligini ularga men tushuntirib bergandan keyin bo'ldi, bizamiz deb ketishdi. 2 kun o'tdi, lekin biz ishgani yo'q. Keyingi mojaro o'sha yerda biz texnika olib borib ana qilganimizdan keyin yana o'sha yerda yig'ilish bo'ldi. Men joyiga chiqdim. Demak, Xurshid Daliyev o'sha xomonozanaqasi hokim buva kelsangiz maqsadga muvofiq bo'lardi dedi. 5 minutda yetib bordim anaqan joyiga. Demak, u yerda o'sha tadbirkor bor, tadbirkor birinchi ishtirok etgan ukasi bor, o'sha jurnalistlar bor. Manda militsiya, prokuror to'rtalamiz.
Demek asosan muloqotda men obordim. Yer kodeksining 36 moddasiga asosan, qurilish arxitektura qonuniga asosan, ularni shu qurilmasi noqonuniyligini ular hamma hujjatlarni olib kelgan ekan, hujjatda bittalab ko'rsatib berdim. 5 gektarlik hamda 12 gektarlik ikkita firmaga qilingan, lekin egasi bitta. Birinchisiga kadastrimiz bor degan o'tdi ham kadastr yo'q, lekin ruxsatnomasi bo'lgan. Asosiy o'ralgan joyida na ruxsatnoma, na anaqasi tegishli hujjatlari bo'lmagan. Buni bo'lmasligi ham aniq, chunki 16 aprelda men unga qarorga men qo'l qo'yganman. Qarorimda konkret yozib qo'yganman. APZ'ni olasan, ruxsatnomani olasan, ungacha ulgurmas edi bu narsani qilishiga. Demak, tadbirkor shu yerda o'zini xatosini tan oldi. Hokim buva, men o'zim bizaman, devolimni buzib ketmay, o'zim texnikaman bor, hamma narsam bor, o'zimiz qilamiz degan nuqtai nazardan. Demak, o'rtacha 20 minutcha o'zimiz o'tdi muloqot qildik. Hamma narsa zapis bo'lib turdi. Demak, o'sha zapisdan keyin men ketdim. Prokuratura hamda militsiya qolib shu buzishiga boshqalar xalaqit qilmasligi uchun tadbirkor o'zini texnikasi bilan o'zi ko'tarishni boshladi. Demak, o'sha kundan 2 kun ichida o'sha devorlar hammasi yechib olindi, o'rniga setka qilindi. Bo'lgan voqea shu. Haqiqatda tadbirkor mart bola ekan, o'sha anaqami olib devorimni o'zim kasetni devor edi, uni yechib olsa bo'lardi. Qaysidir mozorga borib, domla bilan gaplashib, o'sha yerga topshirib keldi. 2 kundan keyin o'sha devor yo'q bo'ldi. Videoni men izohlayman. Obyektdan 700-800 metr bu yoqda bo'lishgan. Men borgunimcha o'sha yerda meni chitayotgan kutib turgan. Shu paytda anaqala kelib, nimaga qanaqa degan savollarni hali anaqalarga aytib turishgan. Hokim borgandan keyin men hamma o'sha yerda bo'larning yer tuzuvchisi o'sha yerda anaqa bergan arxitektori, qurilish bo'yicha o'rinbosarim hamda agar mahalla qanaqadir noqonuniy bo'ladigan bo'lsa, o'sha yerda o'zi masalan hal qilaman deb men uni chaqirtirib qo'ygan edim. Tadbirkorlar ham o'shanda o'zi kelib bo'lishgan edi. Men gaplashayotganda haligi o'sha videodagi militsiya xodimlari o'sha yerda o'zining ishini qilayotgan edi. Men oldimga ular ham kelgan edi. To'rtinchi hokimiyat deyiladi. Hech qanaqa bu hozir O'zbekiston Respublikasida ham boshqa joyda ham boshqa anaqasida faqat mana tuman emas. Menimcha shaffoflik ketyapti hamma joyda. Bu ochiq. Mana shuning uchun ham bemalol oldiga chiqib hech qanaqa qochmaloq qotgani yo'q. Ochiq konkretni anaqasiga biz bemalol hamma narsani ko'rsatish mumkin. Faqat qonunni buzmagan holda. Hali videoda ham boshqa rakursdan qaralganligini ham mana shu yerda guvohman. Nimaga? Chunki men uni ham haqiqatda yaqinroq kelib hamma gaplarimni olgin deb men unga predlojeniya berdim. Agar videoni o'sha xuman o'zi ko'rsatganini hammasini olib qarasanglar, u boshqa rakursdan ko'ringani sezilib qoladi. O'tda ora-orasidan hali imini terib-terib qo'yilgan joylari bo'lishi kerak menimcha. Videoda ham ko'rinib turibdi, jurnalist tomonidan to'sqinlik qilgan joyi yo'q, faqat og'izda siz meni ishimga xalaqit qilmang, to'sqinlik qilding deyapti, lekin na olib anaqa qilmagan. Ichki ishlar xodimi o'zining ishini bajargan, u buni boshqachasiga aylantirgan. Bu yerda shunaqa bir ziddiyatli joyi bor. Yo'q, ziddiyatli joyi bo'lmagan. Demak, bu tadbirkor andijonlik bola. Kelov o'rtoq ekan, o'zaro ulani tadbirkor bilan mana anaqa bilan shartnoma bor deb aytishdi menga. Birinchi marta ko'rishim, unaqa bizlar bilan hech qanaqa incident bo'lmagan. Xumun bilan mana hech qanaqa aloqaman bo'lmagan, ungacha tanishib ko'rishmaganmiz ham. Shu masalada incidentda uchrashdik. Hamma organning o'zining ishi bor. Hokimiyatniki, arxitektorniki, yerchiniki, o'sha o'zining ishini qilayotgan militsiya xodimini ham. Unga hokim sifatida men javob beraman, arxitektor hamda kadastr javob beradi. O'zi hal qiladigan odamlar bor. Yana bir bor qaytaraman, agar o'sha meni ular bilan suhbatlashayotganim bilan oxirigacha ko'rsanglar, anaqa fikr o'zgaradi. Orasidan kesib, jurnalistga, jurnalistika etikasiga qarab, orasidan tanlab chiqarmagin deb, uni ham anaqasiga predupreждать qilganman unga. Men murojaatni o'rgandim. Mendagi ma'lumotlarga ko'ra, 12 gektar yer atrofi yengil konstruksiya asosida o'ralgan, betonli yengil konstruksiya to'siq, ya'ni ikki chekkasi ustun va unga kiydiriladigan to'siq
Bunu alıp taşlaşını hakim, noto'g'ri, noqonuniy urab olgansa va olib tashla degan talabni qo'yibdi. Nima uchunligini men sizga Tolpaka aytaman. Biz murojaatchi bilan joyiga shanba kuni chiqqan bo'lsam, shanba, yakshanba, dushanba kuni men ana shu joylarga bordim. Odilxon aka bilan shanba kuni biz ko'rishdik. Hokimiyatda kutib turganman, rasmga ham olib qo'yganman kutib turganligimni. İçkaride hakikatte tadbirkor bilen birge kirdik ve mesele ortaya koyuldu. Ortaya koyulganda şu buzup taşlaş gerek ekenligini etti. Lekin tadbirkor noqonuniy ravishda buzup getirilgen 50 metr için izoh soradı. Nima uchun şu bo'ldi? Men ham tabii ki izoh soradım. Onu kim buzgan? Onu mana internet tarmoqlarda videolar çıktı. Toshkent viloyati prokuraturası vakili bilen bir qancha odamlar kelib, buldozer bilan kelib, buzib tashlashdi va buni internet tarmoqida videolari chiqdi. Ko'rgan bo'lishingiz kerak. Kimdir? Aytaman, rahbariyat topshiriq bizga. Qaysi rahbariyat sizga kerak? Aytib. Viloyat prokurori o'rinbosar topshirdi. Kim degan o'rinbosar? Abduhamid. Abduhamid aka. Bosh prokuror degan, to'g'rimi? Bosh prokuror o'rinbosari Shavkat aka topshirdi. Buzoringlar, mayli. O'zingizlar aytasizlarmi? Noqonuniy bo'lsa buzing. Aynan shu narsaga izoh so'radim men. Xo'p, haqiqatan siz e'tirofingiz bo'yicha tadbirkor noqonuniy holatda o'ragan bo'lsa, nima uchun buni qonuniy tartibda chora ko'rilmadi? Ya'ni noqonuniy bo'lsa, buni sudga murojaat qilinadi va sud qaroridan keyingina uni ijrosi bilan shug'ullanadigan organ xodimlari bor. Bu savolga aynan tuman hokimi men shu ishni qilmadim, chunki vaqtimiz tig'iz, vaqt ketadi degan vajlarni aytdi. Afsuski buni 2-3 bor so'radi. Men gaplarimni zaps qilmayapsanmi deb men aytdim hokim janoblariga. Men hech qachon intervyu berayotgan insonni ruxsatsiz ovozini yozib olmayman. Qachonki ruxsat berasiz, men yozib olaman. Ungacha faqat men ma'lumot olamasizlar deb aytdim. Keyin shu ma'lumotda aytdi. Tadbirkorni o'sha buzilish kerak bo'lgan to'sig'ini oldiga sektor rahbarlari yig'ilgan va albatta har xil ko'ngilsiz holat bo'lmasligi uchun ham ichki ishlardan GUM rahbari va o'sha yerda ichki ishlar xodimlari ham chaqanday oziq-ovqat xavfsizligi bo'yicha maslahatlashib turgan emas bular. Aynan tadbirkorning murojaati yuzasidan bular u yerda to'plangan. Demak, hokimning gapi to'g'ri? Hokimning gapi to'g'ri. Hokim aynan shu masala yuzasidan sektor rahbarlarini shu yerga to'plagan. Izoh beraman Tolpaga. Haqiqatan shanba kuni agar men murojaat manziliga birinchi marta borgan bo'lsam, mendan avval bir kun yo 2 kun avval hokim bilan tadbirkor ko'rishgan, buni bu voqeani aytib berdi. Tadbirkorga bu devorni olib tashlash kerakligi haqida hokim iltimos qilgan. Hokimni talabini bajarish uchun tadbirkor o'sha kun, ya'ni shanba kundan bir kun oldin, adashmasam juma bo'ladi, buni Aqqos ota qabristoniga qo'ng'iroq qilgan va qabriston uchun to'siqlar bermoqchi ekanligini izhor etgan. Buni qabriston bilan ham gaplashib tasdiqlasa bo'ladi. Tadbirkor buni qilmoqchi bo'lgan, lekin o'sha kuni bu narsa bo'lmadi. Tadbirkor o'sha kuni hokim aytgan kuni bu ishni qila olmadi, ya'ni ertasi kuni olib tashlashga reja qilgan paytda kechqurun mutasaddilar boshchiligida buldozer kelib buzib tashlagandan keyin tadbirkorni juda qattiq xafa qilishdi. Mana shundan keyin bizga murojaat qilgan, keyin biz borganmiz. Ya'ni bu yerda rozi bo'lgandan keyin kelib turib bugunsiga buzib ketyapti. Ha, ya'ni bu yerda talab shunday bo'lyapti, bugun aytdim, bugun bo'lish kerak degan talabni qo'yyapti. Lekin buni tadbirkor qila olmadi, imkoniyati bo'lmadi, chunki hozir iqtisodiy qiyinchilik davri. Hammasini hisob-kitobini qilib ijro etadi. Lekin o'sha kuni kechqurun buldozer kelib turib buzib tashlagandan keyin tadbirkor juda qattiq xafa bo'ldi va o'zining huquqlarini talab qildi. Nima uchun noqonuniy tarzda buzib tashlandi deb keyin bizga murojaat qildi. Hokim aytdiki, siz bilan tadbirkor o'rtasida qandaydir shartnoma bor ekan, o'sha sababli siz o'sha tadbirkor bilan birgalikda bor kelganligini aytdi dedi jurnalist dedi. Shu gapni qanday izohlaysiz? Bu g'irt tuhmat hisoblanadi. Men tadbirkor bilan hech qanday bir shartnoma imzolaganim yo'q va hech qanday kelishuvga ham erishmaganman. Sababi men nima uchun bu murojaatni qattiq o'rganishga harakat qilganim, mana hozirgina ta'kidladim. Tumanga 2 million dollar to'laydigan eng namunali tadbirkor hisoblanadi. Prezident siyosatini ijro etayotgan, tomchilatib sug'orish bo'yicha
icra siyasetini icra etayotgan tadbirkorning huquqlari shunchaki kuppa kunduzi kur korona buzilishiga men qarshiman. Undan tashqari jurnalistga kim murojaat etdimi? Albatta imkoniyat yetkinchi o'rganaveradi. Bitta viloyatdan ekanligim yoki bo'lmasam uni tanishi ekanligim bitta umuman ahamiyati yo'q. Ya'ni muammo qonuniy o'ralgan to'siq, yengil konstruksiyali to'siq noqonuniy ravishda buzilib yubordi. Bo'ldi, muammo shu. Bunga kim javob beradi? Tuman hokimini topshirig'i bilan buzib yuborilyapti. Bu savolni tuman hokimiga ham berdim. Buning o'z jurnalisti bilan adovatingiz oldindan yo'qmidi degan bir savol berdim. Hokim bilan sizning o'rtangizda adovat yo'qmidi? Men hech bir hokim bilan birinchi marta shu shanba kuni o'sha murojaatga borgan kunim haftaning shanba kuni edi, o'sha kuni ko'rishdim. Ungacha men tuman hokimi bilan Toshkent tumani hokimi bilan hech qayerda ko'rishmaganman, gaplashmaganman. Tolpa aka, men nima uchun Toshkent tumani prokuroriga yuzlandim? Sababi devorni buzayotganda Toshkent viloyati prokuraturasidan vakil kelib, o'zini Toshkent viloyat prokuraturasidan kelganligi, Toshkent viloyat prokurorining zam prokurordan topshiriq olib bu devorni buzayotganligi haqidagi video internetga tarqagandan keyin men bu savolni beryapmanki, ya'ni albatta prokuror vaziyatdan xabardor bo'lishi kerak. Soliq inspeksiyasi rahbaridan so'raganimiz sababi u 4-sektor hududidagi intensiv bog'. Bir kun avval soliq inspeksiyasi rahbari bilan biz men gaplashganimda bundan xabarim yo'q, lekin shunday ma'lumot keldi, mana hozir o'rganamiz. 4-sektorda egasi bor, menman egasi, bu yerda har kim xohlaganini qilib keta olmaydi deb ja baralla gapirgan edi. Men sizga buni videosini ham taqdim etishim mumkin. Hammasi izoh berishdan qochdi. Qonuniy bo'ladi, hamma narsa qonuniy bo'ladi. Bedarvoza emas, 4-sektor ham darvozasi bor. Egasi bor, men egasiman 4-sektor. Rahmat aka, kechasini sizga yordam berganingizda shu buzilmasidir. Kecha men siz bilan gaplashganda men konkret aytdim. Qonuniy tus beramiz bu narsani. To'g'rimi? O'sha narsani aytib qo'ysiz. Kim kelganda ham men misol uchun gapirgan gapim gapirdim deyman. Matbuot xizmatlari, mahalliy hokimliklar, korxona tashkilotlar, boshqarmalar, matbuot xizmatlari hamisha ommaviy axborot vositasini bir minbar sifatida, yaqin bir do'st sifatida, hamkori sifatida nashr maydon sifatida ko'radi. Toshkent viloyati hokimligi mana o'zingiz guvohsiz, biz haqimizda viloyat haqida tanqidiy mazmundagi materiallar chiqishidan qat'iy nazar biz faol hamma ommaviy axborot vositasi bilan muloqot qilamiz, hamkorlik qilamiz. Xususan mana masalan kunuzda Toshkent viloyati haqida tanqid chiqmagan hafta yo'q. Biz lekin shu bilan endi kunuzda jurnalistlarga biror joyda bir taqiq bo'ldimi yo bir endi aynan shu voqeaga munosabat bildiradigan bo'lsak juda ham yaxshi esimda Xurshidaga menga telefon qildilar, shunaqa holat bo'lyapti Toshkent tumanida. Shuni borib o'rganmoqchiman. Keyin men ulardan nima yordam kerakligini so'radim. Tumanni matbuot xizmatini aloqa raqamini berdim. Keyin zarurat bo'lsa tuman rahbari, tuman hokimi ommaviy axborot vositasiga juda ham ochiq inson. Joiz ko'rsangiz, suhbatlashmoqchi bo'lsangiz, ularni ham ogohlantirib, sizlarga qo'l telefonlarini beraman dedim. Xuddi shu tartibda ular qo'l telefonlarini almashib olishdi, gaplashishdi, 2-3 martaga ko'rishibdi. Hozir bu holatni ko'rib, to'g'risini aytgan dilimiz og'ridi. Chunki aynan Xurshid Daliyevga biz bemalol ishlashi uchun qaytaga yordam berganmiz biz ularga. Endi u yerda halol berdi deyish uchun nima qilib halol berdi degan sabab bordi. Nima qanaqa shaklda xalaqit berdi ular? Viloyat hokimi, viloyat sektor rahbarlari, shahar tuman hokimliklari, qaysi jurnalist, qaysi ommaviy axborot vositasi, qaysi bloger murojaat qilsa, qaysi turdagi matbuot xizmati rahbariga bo'lishidan qat'iy nazar, biz hammamiz 100% ochiq bir shaklda ishlaymiz. Talab shu. Mana shu Humanus sayti bilan bo'lgan voqea ham yoqimsiz bir holat bo'ldi, lekin umid qilaman, yana ham do'stona bir muhitda birga ishlashimizga, bu tushunmovchiliklar tez barham topishiga umid qilaman. İşte endi turishi mumkin endi bunaqa holatlar tushunmovchiliklar boshqa, lekin Toshkent viloyati matbuot xizmati oilasi, axborot xizmati rahbarlari jurnalistlar bilan faol muloqot qilishga, ularga yordam ko'rsatishga hamisha tayyormiz. O'sha kuni ham murojaat yuzasidan men Behzod Qobulovga chiqqanman. Behzod Qobulov tuman hokimining raqamini berib, bemalol qo'ng'iroq qilishini, Behzod nomidan, ya'ni meni nomimdan qo'ng'iroq qilish gaplashibni aytdi. Haqiqatan ham qo'ng'iroq qilib gaplashib oldik. Lekin bu yerda Behzod Qobulov aynan mana shu holatga rasmiy izoh ololmaganligimdan xabari bor.
Lekin mana shu murojaat yuzasidan men yetarlicha ma'lumot ololganim yo'q. Rasmiylardan aniq tiniq izoh ololganim yo'q. Buni tashkil qilib bergani yo'q menga. Faqat tuman hokimining raqamini berdi xolos. Demak, va men bu holat bo'yicha chiqqanimda munosabat bildiramiz degan javobni aytdi xolos. Xullas, bor gap shu. Sarlavhadagi savolga javobni o'quvchining o'ziga havola qilamiz. Aytadigan so'zimiz shuki, ommaviy axborot vositalari xodimlari xalq dushmani emas. Ular ham shu jamiyatning to'laqonli a'zosi. Ular ham maoshidan soliq to'laydigan fuqarolar. Qolaversa, davlat rahbariyati tomonidan jamoatchilik nazoratini kuchaytirish borasida siyosiy iroda namoyish qilinmoqda. Bu nazoratni esa aynan xolis ommaviy axborot vositalarigina ta'minlay oladi. Kamchiliklar muammolarni ko'rsatish esa masalani o'z vaqtida ijobiy hal etishga, kimningdir poymol bo'layotgan huquqini tiklashda muhim o'rin tutadi. Shu bois mahalliy idoralar va ommaviy axborot vositalarining hamkorligi yanada kuchaysa, bundan faqatgina jamiyat yutadi.